Dobro, o'tib meni qo'shim o'qitqasiga keldim. Bu sostav italyanski bo'lgani uchun qo'shimga jinam urgani yo'q. Naborot o'sib, qalinlashib, juda ham zo'r bo'ldi. Dashhat qilib chizganiga qaraganda bu qiz oldinda tushuna rassom bo'lgan. Tuf etib qoshlarimni uchirdim har doimgidek. Keyin oxirida bir zuvachka yopishtirib qo'ydim desam, yo'q, u organovoy masla ekan. Xullas, ko'p gapirmayman, mana do va posle. Ko'rdinglarmi, qo'shim qanaqa zo'r bo'lib qoldi. Qo'shim aniq erimning ko'ziga shunaqa ko'rinmoqda. Qizlar har doim qoshingizni nima qilgansiz deb so'ragan va oldingiz so'ralarimni ko'rmay qolgan qizlar uchun yana bir marta eslatib o'taman. Shunaqa ukladka qilib bo'yatib yursanglar, qoshinglarni termasanglar ham, rassushovka qilmasanglar ham shunaqa chiroyli turadi. Akkuratniy bo'lib, mani nomimdan yozsanglar, yana sizlarga skidka qildim. Atigi 150 ming so'm pokraska, ukladka, botoks, laminatsiya hammasini 150 ming so'mga qilib beradilar va undan tashqari shogirdam olyaptilar. Qizlar skidkaga ulgurib olinglar, chunki skidka mani nomimdan 3 kungina davom etadi. Hozir mendan ko'rib sarv kiyib oldingizmi? Sen mendan ko'p kiyib oldi. Biz poytaxtga keldik bula-bilan. Urush-burush bo'lib keldi, sababini keyin aytaman. Qizlar, hozir poytaxtga qo'shim ko'tkasiga keldim. Bula urush bo'lib kelganlar sababi menga qoshingni shotkaga o'xshatib olgani yoqmaydi deb urush bo'lib keldi. O'zi azaldan qoshim ko'tkasiga yoqmaydi, no o'zimga komfortdan bo'lsa bo'ldi.